7700 kam bor. Bonusiga велосипед, gilam, televizor bor. Ha, Damas bozoriga kelganmiz. Arzonlardan sizlar uchun ko'rsatamiz. Nechinchi yil aka bu? 23-yil aka. 23-yil. Пробег qancha aka? Пробег i 124 000. Краска si toza. Коробка, Коробка si siniq aka. Краска ham toza. Краска si toza. Balonlari ham yaxshi ekan. Balonlari yaxshi holatda. Удар budar yo'q aka. Hech qanaqa удар i yo'q. Краска lari toza. 23-yil. Qancha deyapsiz aka buni? 6400 dan o'tib beramiz aka. Kami bor a? Kami bor. Telefon nomerlar aka? 99 130 97 97 aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Rahmat aka, sog' bo'ling. Nechinchi yil ekan tog'a bu? Bu 25-yil. Yurgani qancha aka bu? Yurgani 8000 yurdi. Ha, salonlari ham yaxshi. Qo'li chiqimlari bo'lgan. Bo'lgan balonlar, yangi. Краска si qanaqa? Toza. Краска toza. Propan gaz qo'yilgan. Ha, propanlari bor ekan. Qancha deyapsiz, tog'ami? 8000 baho aytilyapti, hozir o'tib beramiz. Tushib berasiz? Tushib beramiz. Telefon nomerlar? 94lik Ha? 130 70 61. Bo'ldi, rahmat. Bozoringiz bersin, tog'a. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Ha, Damas ting'idan topib qo'ydik. Nechinchi yil aka bu? 21. 21-yil ekan, sog' bo'ling. Qo'l hammasi qo'ygan balonlari. 85. Краска si qanaqa aka buni? Краска si toza. Краска si toza. Ikkita joyda рихтовка si bor. 6600 lira. Пробег i necha dedingiz aka? 85 000. 85 000. Qancha deyapsiz aka endi? 6600 baho aytyapmiz. Ha, tushib berasiz aka? Tushib beramiz. Minusi bo'lsa krediti bor, kelishamiz. Ha, kredit bor ekan. Agar krediti bilan olaman deydigan bo'lsa. Ha. Telefon nomerlari ayting. 95lik 95lik 841 841 268. 268. Mana 21-yil yangi mashina topib qo'ydik, toza ekan. Пробег lar qancha ekan buni? Пробег 134 000. Hamma narsasi bor ekan. Qo'l balonlar yangi taqib qo'yibdi ekan. Salon полный шумка bo'lgan mana. Salonlar шумка deyapti. Краска qanaqa aka? Краска отпадida ichcha bor. Necha ekanda? 21 ekan. Mana ozgina bunaqa joylarda. Рихтовка si bor. Ha, qancha deyapsiz aka endi? 6,5 ming kami bor. 6,5 ming kam bor deyapti. Tiniq mashina ekan. Minadigan Propan. bo'lsa, rosa bosib yuboradigan joyi propan ekan. Telefon nomerlar aka? 90lik Ha, 843 803 28 75. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasizlar aka. 23-yil Damas topib, diskalar taqib qo'yibdi, balonlar yangi. Salonlar чехол qo'yib qo'ygan. Qanday mashina? Пробег qancha ekan tog'am? 73 000. Краска si ham toza. Bor, ikkita joyda jinni пятно lari bor. Ikkita joyda пятно si bor deyapti, boshqa yo'q. 6,5 ming. Qancha deyapsiz tog'a? 6,5 ming kam bor. 6,5 ming kam bor ekan. Telefon nomerlar? 90lik 90lik 232 232 25 13. 25 13. Hop, aloqaga chiqaverasiz. Chiqaverasiz. Nechinchi yil ekan aka bu? 24. Краска lar toza, 24. Ha, aka 24. Egasi tushganicha notariusda turibdi aka. Yili 24. Tayyor ekan. Ular tomlariga to'ygan ekan. Toshloqni mashinasi aka. Birdiga cho'zdaki. Mashinasi ekan. Краска si qanaqa? Краска toza. Bir hafta minib keladi, yoqsa pul beradi. Kanal suv qaysi kanal aka? Aka bunisi ham bor. Bunisi ham bor. Aka 7700 kam bor. Bonusiga велосипед, gilam, televizor bor. Yangi yilga qorbobo ham bunaqa narsa bermaydi. Ha. Telefon nomerlar aka? Aka 90lik 90lik 780 780 83 30. Musofirda yurgan aka ukalarga undan ham qo'shib beramiz aka bonusini. Bo'ldi aka, tanlov. Bunisi ham aka Bunisi. 24. Tushib turib sizlarni olib qo'ymasin. Xotini yo'q, eri yo'q olib ketib qoladi. Bo'lgan. Balonlar Aka yili 24. 24-yil deyapti. Egasi ruchkani o'sha notariusda turibdi. Xohlagan notarius. Bankma kam qilib beraveramiz. Kirasi ham yo'q, tozami? Aka, bir hafta minib ko'rib, yoqsa pul beraveradi. Bo'lgan akalar, gapingiz yo'q aka. Bu yana yaxshi. Bonusiga velosiped, gilam, televizor aka. Yana zaruratiz bo'lsa, yana qo'shib beraveramiz. Telefon nomerimmi? Puli. Puli 7,5 ming kam bor, narxini 7700 kam bor. Ha. Bonusiga velosiped, gilam, televizor. Ha. 90lik 780 780. 83 34. Aka, 34. nima, bank makam qilib beraveramiz. Bo'ldi, har yo'lga. Generalni ham chiqadi, bankni ham chiqadi. Har yo'lga chiqaring. 20 21 tozadan emas sog'ib qo'ydik. Пробег qancha aka buni? 78 ming. 8 ming. Balonlarimiz toza, yangi turibdi. Mana salon qismlari. Onlargacha bo'lgan ekan. Mashina идеальный, tiniq turibdi. Olgan odam mana tayyor qilib qo'yibdi aka. Qancha deyapsiz aka buni? 6 ming o'tib beramiz. 6 mingdan o'tib beriladi. Telefon nomerlar aka? 91lik 91lik 148 148 1033. 1033 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 20-yilda emas. Краска si qanaqa aka buni? Toza краска si. Bu ham toza ekan. Bu salon qismlari. Пробег qancha? 167 ming. Bular ham to'pga qilib qo'yibdi. 5700 so'rayapmiz. Toza toza. Ha, orqa. Metal. Qancha deyapsiz aka buni pulini? 5700. Kami bor aka. Ha, ozgina tushib beramiz. Ha, telefon nomerlar? O'sha. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasizlar bemalol, pastga chiqarib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Mana 19-yil toza Damas sotib qo'yasizlar. Javob bo'lib bo'lgan. Краска lari qanaqa aka buni? Краска si toza. Taqib qo'yibdi. Salafon. Пробег qancha aka? Пробег 74 ming bo'ldi. Ha. 74 ming. Qancha deyapsiz aka buni? 6 mingdan tushib beramiz. 6 mingdan tushib beriladi. Toza. Telefon nomerlar? 91lik Aha. 155 155 88 86. 88 86. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Bemalol. Bu ham sizlarmi? Bu ham bizdan. Bunisi ham 19 121 ming. 121 yana salon holatlari идеальный turibdi. Salonlar yangi. Toza bu ham. Ham toza ekan. Buni narxini qancha deyapsiz? 5900 dan tushib beramiz. Ikkovi ham toza, краска larni bemalol tekshirtirib olishaveradi. Hamma joyi soz mashinani, xudo xohlasa. Telefon nomerlar? Mana shu nomer mana. Ha, yozib qo'yibdi. 90 99ligi bu. 150 88 86. Ikkovi ham ishlayveradi. Mayli, charcha. Mana dehqondan mashina topib qo'ydik. Mashina mana telefon qo'li hamma yo'g'i bor bo'lgan ekan mana. Balonlar yaxshi holatda turibdi. Nechinchi yil aka bu? 14. 14-yil ekan. Пробег i qancha aka buni? Nima deysiz? Пробег i Пробег 355 ming. 355 ming. Eshik шумка bo'lgan shekilli aka. Полный шумка aka. Полный шумка bo'lgan ekan. Nexia чашка qilingan roliga. Ha. Qancha deyapsiz aka? Narxi 4300 aka. 4300. Tushira kam bor aka. Picha picha tushib beramiz. Aha. Telefon nomerlar aka? 93lik 93lik 203 203 79 72. 79 72 bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ha, arzon Damas so'raganlarga mana arzon Damas topib qo'ydik. 2008-yil ekan Damas. Mana salon holatlari yaxshi tushunma. Kolonkalargacha bor ekan. Baloni ham yaxshi, bemalol ishdan chiqadi. Ichkari holatlar. Aka, пробег i qancha buni? 400 qancha ming bo'ladi-da? Ha, orqadan holatlari. 463 ming. Bemalol olib bosaveradigan joyi. Qancha deyapsiz aka buni pulini? Aka, 3,5 mingdan tushib beramiz. 3,5dan tushib berasiz. Bo'lsa motori, коробка si вообще zo'r. Mana bu yerda пятно bor. Ha, mana shu joyda пятно bor deyapti. Mana shu joyda Boshqa пятно bor, joyi yo'q. qolgan joy toza. Toza ekan. Telefon nomerlar aka? 91 202 33 90. Aha, bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'linglar. 22-yil toza Damas. Пробег i qancha aka buni? Salom. Nima deysiz? Пробег i qancha aka buni? 143 000. 143 000 ekan balonlari, mana cho'tki turibdi. Ichkari qismlari. Qancha deyapsiz aka buni pulini? 6400 o'tib beramiz. 6400 deyapti ekan. Ha, telefon nomerlar aka? 91lik. 91lik 205 205 41 49. 41 49 ga bemalol aloqa chiqaverasizlar. Nechinchi yil ekan aka bu? 2008 aka. 2008-yil. Arzon Damas so'ragan. Пробег i qancha aka buni? Yo cheksizmi? Yurgani 160 000 mana shunaqa. 160 000. Akalar, shunday video olib. Ha, orqadan ko'rinishlari. Kim? Kirasi qanaqa? Kraskasi bitta eshigini tagi bilan nari orqa krilosida bor. Keyin mana kapaligida. Ular yo'q aka? Yo'q, udari yo'q ekan. Qancha deyapsiz aka? 3400 dan tushib beramiz. Yo'q, kam bor aka. Kam bor. Telefon nomerlar aka? 50lik. 074 91 20. Bo'ldi. O'z nomingizda aka mashina? Daven istaman aka. Ha. Daven dokument chetda bitadi, mendan keyin ham chiqaveradi aka. Ammo yo'q dokument. Bo'pti, bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Ha, arzonlik Damas bir so'rang. Arzon deb qo'yavering. Nechinchi yil to'g'ri? 2001. 2001-yil. Salom ya. Yaxshi yo'q, kolonkalargacha qo'yib qo'yibdi. Baloni ham yaxshi. Ha. Kraskasi qanaqami? Kraskasi o'nni bo'lgan bo'lsa kerak, eski mashina-yu. Ha, ular keldi. Udari yo'q ammo, kalta palta suvay butun deydimi? Ha, Qo'rg'asi butun. Motor mos Mo'sida bor, jitcha bor. Eski mashina. Bor ekan. Qancha deyapsiz endi buni? 1700 dan tushib beramiz. 1700 dan kami bor. Telefon nomerlar? 91lik 91 087 087 13 13 13 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Kimdan aka aka bu? Sizdanmi? 20-yil ekan. Ha. Balonlar olib, diskalar injig'ini taqib qo'yibdi aka. Ha, salon qismlari. Qo'l qo'li, hammasi yo'q. Barlargacha. Kraska qanaqa aka buni? Toza aka. Kraskasi toza ekan. Ha. Orqadan holatlari. Qancha deyapsizlar aka buni? Nomimizda aka, o'zimiz nomimizda. 5800 dan tushib beramiz. Telefon nomerlar aka? 94lik 94lik 133 57 55. Bo'ldi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar akani o'ziga, o'zini nomlaridagi. Ha, 99-yil ekan, Damas bir. Ha, salon holatlari. Yaxshi turibdi. Balonlari ham yaxshi. Nima qilgan? Nima qilgan? Aka bexijolat, rasxod yo'q. Salon qismlari. Umuman rasxod yo'q. Motorni qiygizib qo'ygan. Motor mos yaxshi aka. Zo'r, mo'sta ham ovoz yo'q. Motor yo'q, zo'r deyapti. Umuman. Qancha deyapsiz aka buni? 2300 deyapmiz. 2300 suv butun aka. Ha. Dehqonchilik Dehqonchilik aka, o'zlari sotiladi. nomida. Telefon nomerlari aka? 91lik 100 91lik 885 41 23. Vallahi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Damas bir so'raganlarga arzondan bitta chiqib qoldi. Nechinchi yil aka bu? 2004 aka. 2004-yil. Salon holatlari yaxshi turibdi. Balonlar yaxshi. Ochib bering aka, ichkarini qulflab qo'ygan ekan. Ha, orqadan ko'rinishlari. Mashina yaxshi, olib bosib oladigan joyi. Arzon Damas so'raganlarga. Orqalari. Signallari hamma yo'q. Kraskasi qanaqa akami? Kraskasi toza aka, shu qulagan joylariga. Qancha deyapsiz akam? Buni aka 2400 ga beramiz. Kami bor. Bo'lishimi? Motorimiz Ovozlari yaxshi, ovozlari yo'q, korobkalari ham yaxshi. Suvi butun aka. Suvilari bitmabdi. Ha. Telefon nomeri aka. 94lik 641 641 74 14. 71 14 ga bemalol aloqa chiqarasiz. O'z nomingizdan aka mashina? Gendaverni chiqaradi. Ha, bo'ldi. Bemalol ekan dokument. Nechinchi yil ekan aka bu? 19 aka yil. 19 aka yili. Sizlar 173 ming yurgan. Bo'lgan ekan. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi 40% bor. Balonlari. Hasratlarda bor. Yaxshi. Ha. Udari yo'q aka uni. Yo'q. Hozir qiladi. Udari yo'q. 19 aka. Puli 5,5 dan o'tib beramiz. Motorimiz korobkada Ochilmagan. Ovozlar yo'q. Kraskasi 40% bor. Qancha deyapsiz aka buni? 5,5 bitta o'tib beramiz. 5,5. Telefon nomerlari? 90lik Ha. 845 Aha. 47 87. Bo'ldi. Dokumentda muammo yo'q aka? Yo'q, muammosi yo'q. Bo'ldi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana arzon Damaslar yana tishib qoldi. Nechinchi yil aka bu? 2003. Voy, Chexol pori hammasi bo'lgan ekan. Balonlari ham yaxshi holatda. 2200 ga. 2200 kam bor. Motorlari yaxshi aka? Ha? Motorlari yaxshi? Ha? Motor mos. Ovoz yo'q aka? Bor ovoz. Ovoz bor aka. Qancha deyapsiz aka buni? 2200 kam bor. 2200 kami bor. Telefon nomerlari aka? 99lik. Ha? 972 Ha? 80 44. Bo'ldi. Dokumentda muammo yo'q aka? Yo'q, gen оформить. Bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.